assalomu alaykum har safar yangi intervyu ustida ishlab ekanman, tomoshabin uni nega ko'rish kerak o'zi degan savolni o'zimga beraman o'ylaymanki bugungi intervyuni ko'rish uchun tomoshabinda sabablar yetarlicha negaki bugun gaplashadigan mavzular ko'tariladigan masalalar ta'sirini tomoshabinlar xususan ular orasidagi o'zbekistonliklar o'z tanalarida his etib ulgurishgan demak bugungi gaplashadigan mavzuimiz o'zbekistonning asosiy 3 ekologik muammosi haqida bu mo, ma, uch ekologik muammo uch xil vaziyat haqida gaplashish uchun ikki ekspertni studiyamizga taklif qildim mehmonlarimiz iqlimshunos erkin abdulahatov va ekologiya masalalari bo'yicha ekspert Farux sattorov assalomu alaykum xush kelibsizlar Farux aka yuqorida men bugun uch xil vaziyat uch xil ekologik muammo haqida gaplashamiz dedim va mana shu savolni ham shu ekologik muammolar qatoriga qo'shib bir savol shaklida sizlarga bermoqchimanki endi buni ham ekologik oqibatlari bor va bu tasavvur qilib bo'lmaydigan juda og'ir oqibatlarni olib kelishi mumkin bilasizlar afg'onistonda hukumat tepasiga toliblar kelgandan keyin ular ancha yillardan beri loyihasi bo'lgan lekin boshlanmay kelayotgan bir loyihaga start berishdiki bu amudaryodan o'zini 3 ta viloyatini suv bilan ta'minlash uchun qo'shtepa kanali qurilishi boshlandi endi bizlar bu qo'shtepa kanalini qurilishi uni oqibatlari keltiradigan natijalari amudaryoda suv kamayib ketishi viloyatlarimizni yoki turkmanistonni oladigan suvi keskin kamayib ketishi pasayib ketishi haqida irrigator olimlar bilan bir necha bor intervyu qildik lekin bu masalani o'ziga xos ekologik tomonlari ekologik oqibatlari ham bor ayni mana shu ekologik oqibatlarni sizlar qanday ko'ryapsizlar qanday e, kutilmalar bor dastlab e, mana shu kutilmalar oqibatlar haqida ekolog sifatida fikrlaringizni bilmoqchiman eng katta oqibatlardan biri bu xabaringiz bo'lsa kerak amudaryoni quyi tarafida quyi amudaryo biosfera rezervati bor Ə, bu qo'riqxona hisoblanadi va buxoro bu'g'isini asosiy yashash areali hisoblanadi mazkur qo'riqxona yunesko ro'yxatiga kiritilgan eng katta talofat ko'radigan ekologiya umuman ekologiya uchun eng katta talofat ko'radigan joylardan biri mana shu qo'riqxonai deb bilaman undan tashqari o'z o'zidan suv kamayganligini hisobiga shu cho'l o'simliklariga umuman o'simliklarga ta'sir qilib bu yoqda cho'llanish ancha tezlanib ketishi mumkin va bundan tashqari o'sha uchta viloyatimiz to'rtta viloyatga ham ta'siri bo'ladi buni va turkmaniston tomoniga suv borishi kamaygandan keyin o'sha daryo bo'yi mintaqalaridagi ekologik muhitga ham ta'sir ko'rsatadi o'simliklar dunyosi bo'lsin cho'llanish hmm. masalalari gapiz to'g'ri o'sha nafaqat yon atrofda chunki amudaryo endi ruschasiga aytganda juda regulyatsiyasi juda nazoratga olingan katta daryo hisoblanadi nazoratga olingan degani juda ko'p kanallar chiqib ketgan bo'ladi bu daryodan o'sha viloyatlarda amudaryoni quyida joylashgan viloyatlarda qishloq xo'jaligiga ta'siri katta bo'ladi keyin mana bu irrigatsiya kanallari baribir xohlaysizmi yo'qmi daraxt fondiga umuman uh, ko'klamga juda katta ta'sir ko'rsatadi chunki u yoqda suv yo'qolsa o'sha viloyatlardi ichkaridagi tumanlarga ham ta'siri juda katta bo'ladi deb o'ylaymaz erkin aka iqlimshunos ekolog sifatida siz bu kanal qurilishidan qanday ekologik oqibatlarni ko'ryapsiz qanday kutilmalar bor umuman toliblar kelganda hukumatga afg'on hukumatiga bu markazlashgan boshqaruvi rejalashtirilgan va markazlashgan boshqaruv uchun shimoliy hududlarda uchta viloyatida asosan pushtunlarni ko'chirish masalasi bu uchun albatta suv kerak suv bu qo'shtepa o'sha uchta viloyatdan kesib o'tiladigan qo'shtepa kanali misolida u yerda afg'oniston uchun infrastruktura barpo etiladi pushtunlar yaxshi yashashi uchun chunki u yerda o'zbek va tojik xullas markazlashtirilgan boshqaruv asosiy reja shu bo'lgan va mana shu bo'yicha start boshlangan endi o'tgan yili amudaryo suvidan foydalanish bo'yicha agar uchta davlatni limitini ko'radigan bo'lsak qirq foiz turkman foydalangan foy biz o'ttiz besh o'ttiz olti foiz va tojikiston o'n ikki foizga yaqin ishlatgan bunda foydalanish foy raqamlarni aytadigan bo'lsak o'zi o'tgan yili qirq to'rt kub suv o'tgan amudaryodan buni o'n sakkiz kubi qirq foizini turkmaniston qolgani o'ttiz sakkiz foizini o'zbekiston endi hozir kelishuvlar bo'yicha o'n kuba deyilyapti ya'ni bundan keyingi istiqbolda qo'shtepa kanalidan suv tortish yillik har yillik sug'orish davri uchun o'n kuba suv rejalashtirilyapti bu suv kam yillarda amudaryoni uchdan bir suvi afg'onistonga oqib ketadi degani albatta agar hozir biz mana shu hozirgi o'tgan yildagi limitdan kelib chiqib gapiradigan bo'lsak shuni o'zi ham yigirma besh foiz degani ya'ni o'n kuba suvi agar ular foydalanadigan bo'lsa yigirma besh foiz suvi hozir shundoq ham bizda oxirgi paytda qurg'oqchilik suv yetishmovchiligi iqlimning o'zgarishi isishi bu asosan sug'oriladigan davrda isish kuchli hozir bizda ya'ni kuz qish mavsumiga nisbatan iqlimning o'zgarib borish ta'sirlari bizni mintaqada ayni sug'orish davri vegetatsiya davrida isish kuchli ya'ni umumiy yil davomida ikki daraja yuqori ko'tarilayotgan bo'lsa yoki bir yarim dey deydigan bo'lsak yoz oylarida uch daraja bahor oylarida uch daraja ko'tarilib ketyapti va bizni mintaqa uchun bu ıı, evet, spratsiya deydi su ya'ni suv v daraxtlardan va tuproqdan juda ham yuqori namlikda havoga tinimsiz bug'lanishga olib keladi bu juda ham kuchli qurovchlik keltirib chiqaradi ya'ni suv bilan sug'orish masalala e, suv suv bilan sug'orish masalalariga endi ko'proq biz kuch berishimizga to'g'ri kelaveradi kelgusida lekin mana hozir amudaryo asosiy aytib o'tilgandek bizda qirq foiz o'zbekiston qirq foiz ya'ni mana shu daryo suvidan foydalanadi va kelgusida o'n kuba suvi shunchaki amudaryo o'ziga uh, qo'shtepa kanali orqali olib ketadigan uh, tojikiston uh, afg'oniston qo'shtepa kanali bilan olib ketadigan bo'lsa bizda ikki uh, ming o'ttizinchi yilgacha mana gec, hozir uh, suv yetishmovchiligi yuzaga kelyapti yetti milliard kub deb baholanyapti bizda o'zbekiston shuncha muammoni ustiga ham hali o'ylangan rejalangan kutilma emasda bu mana agar o'n kuba afg'oniston o'n kuba oladigan bo'lsa to'qson ikkinchi yilda bu h beshta davlat o'rtasidagi shartnoma bo'lgan yigirma ikki kubadan ko'p turkmanistonni haqqi bor amudaryodan va ular har yili har yili vegetatsiya uchun sug'orish uchun limit taqsimlanayotgandi bu, bu raqam aylanadi har yili negadir ne yigirma ikki kubadan bir xil raqam aylanadi man doim o'ylayman nima nima uchun amudaryodan o'sha uchta davlat deylik mana hozir afg'oniston ham qo'shilyapti turkmaniston o'zbekiston foizlar kesimida kelishuvga erishmaydi ya'ni yil davomida o'tayotgan suvni ma'lumdir foizi o'zbekistonga qaysidir foizi bu endi imkoniyatlardan kelib chiqib aholi sonidan kelib chiqib ularga suv talabidan kelib chiqib belgilanishi kerak ya'ni o'n kuba suv boshida aytib o'tganingizdek yigirma besh yigirma foizlik degani agar bu ikki ming sakkizinchi yilga o'xshash uh, qurg'oshlik davri kuzatilsa ya'ni qishda işte, kam yog'in yo kuzatiladigan bo'lsa pomirda yoki bahorda yani, shu eng qur'oqshli yil hisoblanadi oxirgi yuz yillikda ikki ming sakkizinchi yil o'ttiz to'rt kuba o'tgan amudaryoda bizga agar yigirma ikki kuba turkmaniston yana o'zini haqqini so'raydigan bo'lsa va afg'oniston o'n kuba so'raydigan bo'lsa o'ttiz ikki kuba bu o'ttiz ikki kuba suv amudaryo o'z o'zidan to'g'ridan to'g'ri ikki davlatga va o'zbekistonga ikki kuba bu judayam yetarlicha muammolar keltirib chiqaradi va oxirgi paytda bahor oylari aprel oylarida quy amudaryo tizimida suv yetishmovchilik kuchayib ketdi hozir o'zi man ertalab ko'rdim turkmanistonni şi, o'sha shimol g'arbiy qismi orol -or bo'yi atrofidagi viloyatlarda yani mana shu mart oyi bilan aprel oyini o'zida yarim kuba suv yetish yarim kuba suv yetishmovchiligi yuzaga kelgan tushunyapsizmi ya'ni ya'ni issiq oy kuzatildi qurg'oqchilik va suv quruq bug'lanish kuchayib ketdi va suvga bo'lgan talab oshib ketdi erkin aka umuman hozir amudaryoni muammo sifatida ko'tardiku lekin shu siz ham o'zbekistonni boshqa hududlarida ham deylik norin daryosini sathi pasayib ketayotgani zarafshon daryosiniki jizzaxda sangzor daryosini deyarli qurib qolganini ko'ryapmiz qishloq xo'jaligiga suv yetishmayapti ya'ni biz bir necha yildan keyin mana oqibati hozirdan sezilib boshlab bir necha yildan keyin juda katta qurg'oqchilik suv yetishmovchiligiga qarab boryapmizda d yani buni ekolog sifatida yaxshi bilasizlar ko'rilayotgan choralar tayyorgarlik sizlani qoniqtiryaptimi bu bo'yicha demak boshda aytdik e, sifralarda ham aytib o'tdik o'zbekiston uchun juda ham amudaryo suvdan foydalanish kelgusida juda ham kam sifralarga erishiladi agarda foizlardan kelib chiqib shartnomalar tuzilmasa ya'ni sug'orish davri uchun suv limiti ajratishda foizlar ko'rinishida kelishuvlar ya'ni foizlar degani o'sha keyingi yilda qurg'oqchilik har hozir sun'iy texnologiyalar hammasi beryapti o'sha qor zaxirasidan tortib kelgusiv uch oylik kelgusi yarim yillikda yog'ingarchilik miqdorlarigacha va o'z öz o'zidan e, daryoda shakllanadigan oqis miqdorigacha prognozlar mana shu prognozlardan kelib chiqib e, kelishuvlar agar e, limitlar taqsimlanmasa biz muammoga duch kelamiz chunki biz o'zbekiston duch keladi va bunda qilinishi kerak bo'lgan ishlarimiz qishloq xo'jaligiga zarbalar boshlanadi oxirgi paytda o'zida shundoq ham ana yani shu quya amudaryo orol bo'yi mintaqalari buxoro navoiy viloyati hududlarida qashqadaryo hududlarida qurg'oqchilik juda yam kuchayib ketishi bu chang bo'ron xavfini keltirib chiqaryapti bu, bu ekologik muammo chang bo'ron xavfi o'tmishga nisbatan hattoki oxirgi o'ttiz yillikka nisbatanchang bo'ronga kirmay turaylik chan ham ortib ketishi yuzaga keladi chastotalar ortib ketishi va iqlim muhojirlari ham tezlashib ketadi chunki suv yetishmovchiligi natijasida boshqa qudularga ko'chib ketish bu uchun hozir turkmaniston boshlagan o'sha issiqxonalar qurish issiqxona bu suvni tejash degani ya'ni biz juda ko'p gapiramiz suv tejovchi texnologiyalardan foydalanish kerak qishloq xo'jalik sektori deymiz yomg'irlatib tomchilatib lekin baribir bizda sezilarli o'zgarishlar kuzatilmayapti qachonki biz pehanamiz urilsa devorga gapirilgan masalaki tomchilabb sug'orishni zarurati bunga tezroq o'tish texnologiyalarni olib kirish lekin gaplashadigan mavzu ham qolmadi masala ham gap ham qolmadi lekin amaliyotda ko'pda sezayotganimiz yo'qda mana shu <laughs> natijani ha buni sabablari ko'p ko'p eshitganmiz subsidiyalar ajratishi o'sha tomchilatib sug'orish uchun ajratilgan pullar boshqa boshqa har xil korrupsion sxemalar endi mayli bu masalalar davom etyatin buun keldi va bi yng mana shu mavzuni olib chiqsak tomoshabin aytadi yana shu mavzumi deydi lekin gaplashiladigan e ge mavzu lekin allaqachon tomoshabinni ham bir nimasiga medasiga tegib qolgan masala lekin amaliy ish ko'rmayapmizda endi demak biz hozir hozirgi hozirgi mana shu bu kungacha bo'lgan holat bo'yicha gaplashadigan bo'lsak demak rezultat yaxshi bo'lmayapti sug'orish masalalari uni foizlari va real hayotda uni tadbiq qilish tomchilatib yomg'irlatib boshqa yo'nalishda sug'ormasdan sug'orish usullari bor hozir demak bu bo'yicha qanaqadir qachonki biz real xavfga duch kelamiz va o'shanda boshlaymiz degan boshlanadi o'shanda jarayon boshlanadi degan xulosaga kelyapman va bundan kelib chiqib mana shundan ham kelib chiqib boshqacha alternativa bor bu issiqxonalarni ko'paytirish issiqxona bu yozda konditsioner bilan sovutiladi qishda konditsioner yoki tabiiy gaz bu yana gaz resurslariga borib taqaladi ya'ni ayamasdan issiqxonalarga gaz resurslarini sarflash hmm. natijada biz e, yozda ham qishda ham turli xil iqlim anomaliyalariga turli xil suv yetishmovchilik masalalarini ya'ni baribir siz issiqxona bu suv tejovchi texnologiya deganei bu yildan boshlab issiqxonalarda tabiiy gazni ishlatmaslik bo'yicha aniq bir qarorlar belgilandi ya'ni issiqxonalar g'isht zavodlari gaz olmaydi endi buni issiqxonalarni aytayotganim misol turkmaniston misolida turkman pomidori degan tushuncha paydo bo'lib qoldi oldinlar yo'q edi bu bemalol turkmanlar pomidorni issiqxonada yetishtirilayotgan pomidorni o'zbekiston qozog'iston hattoki rossiyaga eksport qilish bo'yicha o'zbekistonni ortda qoldiryapti va bular natijasi asosan issiqxona tufayli yuzaga keldi va ular issiqxona tufayli qishda ham qoraqum kanallaridan kanal orqali o'zlariga suv tortib kelyapti chunki issiqxona qishda ishlayapti va ularga suv kerak buni natijasida bizda bilasiz amudaryo uh, hozirgi paytda suv va energiya uh, masalalari tufayli bizda yozda kamroq suv o'tadi qishda ko'proq chunki nurek va qo'rg'on geslari qishda elektr energiya ishlab chiqarish uchun juda judayam ko'p suv tashlashga to'g'ri keladi bu yil qish juda ham sovuq bo'lgani tufayli juda yam katta suv amudaryodan oqdi va birinchi marta tuyamo'yin suv omborida oxirgi to'rt yillikda eng ko'p suv yig'dik biz lekin mana shu yig'ilish davrida ham qoraqum kanali orqali turkmanistonga ko'proq suv ketib qoldi chunki ularni yana boshida aytgan ular issiqxona joriy qilish tufayli qishda ham sug'oriladigan sug'orilmaydigan mavsumda ham ular suvi talab qilishyapti ya'ni shu narsaga o'tilishi baribir kerak chunki yozda kelgusida ham ular baribir qishda ham suvi chunki issiqxonani kengaytiryapti turkmaniston qishda ham sug'oriladigan mavsumga nisbatan ko'proq suv olishni boshlaydi va biz yagona bir yechim sifatida qaralayotgan tuya mo'yinni suv bilan to'ldira olmasligi masalalari ham bor rahmat farrux aka o'zbekistonni kutayotgan eng katta ekologik muammolardan bittasi bu suv yetishmovchiligi masalasi bunga qanday yechimlar kerak va bugun ko'rilayotgan choralar sizni qoniqtiryaptimi bir ekolog sifatida olim sifatida erkin ham to'g'ri aytdilar qishloq xo'jaligini umuman qaytadan ko'rib chiqish kerak u yoqda umuman sug'orish sug'orishyu suvni ishlatilishi masalasida umuman suvni ishlatilishini samaradorligini boshqatdan ko'rib chiqish kerak yana o'sha eski mavzuga qaytaman o'tgan safargi intervyuga qaytaman bunga texnik jihatdan tartibga solish kerak bu degani o'sha foydaliish koeffitsienti deydi har bir tomchini foydaliish koeffitsientini hisoblab ko'rib chiqish kerak bizlarda suv yo'qotilishi juda katta bizlarda hozir irrigatsiya kanallarini ham ko'rayotgan bo'lsangiz irrigatsiya kanallaridagi gidroizolyatsiya deymiz endi o'sha suvni yerga shimib ketishiga qarshi qilingan betonlar ancha eskirib qolgan keyin mana bu nasosniy stansiyalarda ham gap katta xullas buzlarda suvni yo'qotilishi juda katta yana Undan... bitta masala o'sha ariqlar orqali kanallar demayapman ariqlar ha. orqali ham ekinlarga yetib borguncha bo'lgan jarayonda olinayotgan suvni qirq foizi yo'qotiladi qirq foizini hozir shunchaki yo'qotyapmiz biza to'ppa to'g'ri bu to'g'ri gap gapiryapsiz umuman olganda o'sha tomchilatib sug'orish issiqxonalarni ko'paytirish issiqxonani nafaqat ko'mirda hozir endi ko'mir bizlarda nima bo'lyapti arzon energiya resurs bo'lgani uchun birinchi yechim sifatida ko'mir qaralyapti ko'mirdan tashqari yashil energetika bor yashil energetika degani o'sha elektr energiya bor elektr energiyadan tashqari suvni isituvchi panellar bor shu bilan isitiladigan bo'lsa demoqchi bo'lganim nafaqat davlat balki tadbirkorlarimiz ham bu narsani yechimini ustida o'ylab ko'rish kerak chunki vatan hammamizniki buyoqda misol uchun men tadbirkorlik qilaman deb полный ko'mir yoqish ham yaxshi oqibatga olib kelmaydi o'shann uchun bu yo'llarni ham ko'rib chiqish kerak ya'ni issiqxonani ko'paytirish issiqxonani yashil energetikaga o'tkazish yo'llarini ko'rish asosiy e'tibor ber qaratilishi kerak bo'lgan e, jabhalar deb mana shularni bilaman endi men yuqorida aytdim o'zbekistonda asosiy uchta ekologik muammosi haqida gaplashamiz dedim yana shulardan bittasi mana yaxshi bilasizlar ikki ming yigirma uchinchi yilni e, ilk oylari o'zbekiston uchun juda og'ir keldiki bu birinchidan e, juda qattiq anomal sovuq kelgan bo'lsa bizni ekologik e, ekol e, ekol e, deyapman yana e, energetika jihatidan tayyorgarligimiz ayni mana shu sovuqqa yoki qishga tayyor emasligi oydinlashib qoldi umuman ma'lum edi bu tayyor emasligimiz ma'lum edi oldinroqdan gapirib boshlagandik lekin ishlar yetarli bo'lmadi va judayam og'ir bir qishni o'tkazdik mana endi mana shu energetik muammolarimizni hal qilish uchun o'sha ko'mirlashish yo'lidan borilyapti hozir albatta bu endi ko'mirlash yo'lidan borishni iqtisodiy jihatdan foydali tomonlari ko'pdir lekin bu tanlangan yo'nalish yo'l ekologlarni qattiq bezovta qilayotgani ham bor gap mana sizlar ekolog sifatida bu yo'lni xavflarini oqibatlarini nimalarda ko'rasizlar umuman bunga bundan boshqa qandaydir muqobil yo'llar ham bormidi yo'qmidi endi o'zi aslida bizni mintaqamiz tog'li hududlarda suv berib qo'ygan bo'lsa bizga shu resurslarimizni bergan gaz resurs kelajakda ham o'sha ikkita tog'li hududlar bilan tog'li qo'shnilar bilan qirg'iz va tojiklar bilan o'zbekiston turkmaniston qozog'iston suv almashlab elektr energiya almashlab o'zini siyosatini yurg'izish masalalari bu asosiy bizda gaz gaz zaxiralarimiz yetarli agar agar imkoniyat yo'q bo'ldi yechim sifatida ko'mir qaraladigan bo'lsa ko'mir да bu ekologiyaga xavfli hozir davlat tashkilotlari idoralar hammasi to'liq qishda e, isitish uchun ko'mir yoqishga o'tilyaptida endi o'tilyapti aha qish demak bu ko'mir yoqilg'isini ishlatish bu yondirish bu ekologik xavf xatarlari ha, barcha holatlarda ekologik xavf xatarlari keltirib chiqaradi chunki ko'mir yoqish natijasida karbonat konsentratsiyasining ortishi havoda ifloslanish darajasi hattoki mayda pm chang zarrachalari yoki boshqa boshqa ifloslantiruvchi moddalardan da xavfli hisoblanadi inson salomatligiga ham umuman iqlim o'zgarish masalalariga ham chunki ko'mir yonishi natijasida iqlimning isib ketishi kuzatilyapti hozir oxirgi xulosalar shu asosiy e, oxirgi xulosalar shu va ko'mir yoqishi natijasida e, bu qish oylarida boshida ham suhbatlashdik ayniqsa katta toshkent shahri atrofida bizda shamol guli ya'ni aylanish ya'ni toshkent shahri shunaqangi hududdaki qanaqadir o'sha hududlardan kirib kelayotgan <laughs> kuchli tog' tog'dan esayotgan shamol yoki yozda <laughs> g'arbdan esayotgan shamollari to'xtab qoladigan joyi ya'ni bu degani ko'mir yoqish natijasida juda judayam ko'p ko'mir <laughs> yoqilishi shaharda smog holatini smog degani bu zaharli tutun degani mana shu holatni keltirib chiqarish ehtimoli yuqori agar qanchalik biz faqat shaharda emas o'zbekistoni <laughs> hamma endi man miso sifatida misol sifatida aytayapman muhio muhit yomonlashishi aniq bu bu baribir agar filtrsiz filtrlarsiz o'sha yoqilg'i resurslarini sarflab qanaqadir issiqlik ta'minlanadigan bo'lsa ya'ni yoqilg'i manbalariga filtrlar o'rnatilmaydigan bo'lsa bu o'sha havoni ifloslanish darajasini aynan ko'mir bilan bog'liq nimasi yuqorilab ketadi va ko'mir bu karbonat konsentratsiya o'sha yonish natijasida yuzaga kelgan ifloslanish bu inson salomatligiga bevosita ta'sir qiladi va smok holati bu quyoshdan kelayotgan nurlarni nima qilib e, hmm. qolish va turli xil muammolarni keltirib chiqaradi va reytingda ham xuddi mana qirg'iziston shunaqa ularda gaz yoqilg'isini o'rniga ko'mir yoqilg'isidan foydalanishadi qishda va ularda har yili qishda bishkek shahri o'sha iqu platformasida o'sha ifloslanish indeksi amerika qo'shma shtatlari birinchi o'rinda yuradi mana shu to'rt oylik qish mavsumida bishkek har yili smog natijasida uh, aholisi va shahar ifloslanishi yuqorilab ketadi mana shu xavflar bor mana shu xavflarni bitta ko'rinishi bor va undan tashqari ko'mirni o'zi yetarlimi degan savollar ham bor ya'ni shuncha shuncha ijtimoiy obyektlarimiz deymizmi yoki hu shuncha nimalarni obyektlarni ko'mir bilan yoqish uchun ko'mirni o'zi zaxirasi bizda qanaqa mana shu zaxirasi va uni yetkazilish masalalari hududlarga yana bitta meni bilasizmi taajjubga solgani albatta bu katta tizim kelishilishi kerak hamma sohalar vazirliklar bilan energetika vazirligi energetik muammolarni hal qilish uchun yechim sifatida ko'mirga o'tayotgan ekan buni ekologiya sohasidagi e, tizim bilan vazirlik bilan kelishmasdan qaror qabul qilayotgani meni yani o'ylantiryapti ya'ni endi vazirlikdagi manbalarimizga ko'ra umuman e, tabiat resurslari vazirligi ogohlantirilmagan kelishilmagan so'ralmagan maslahatlashilmaganda endi baribir ko'mir bilan isitish masalalariga qadam qo'yish bu parij iqlim bitimini buzish degani ya'ni iqlim o'zgarish masalalarini keltirib chiqib boshida aytib o'tganimdek ko'mir yo'qish natijasida chunki kelishuvlar baribir bizni o'zi xalqaro tashkilotmiz biz u'zgidromet misol uchun baribir bu nimaga sohada aniq tizim yo'qligini bog'lamlar yo'qligini aytmoqchimanda balki an endi mana shu mana shu uchun ham agar shu ko'mir masalalari buni farrux akam yaxshi bilsalar kerak bu filtrlarsiz filtr judayam qimmat texnoloiya baribir uni doimo almashtirib turrishi kerak u boshqa boshqa va uni doimo o'sha filtrlar to'g'ri o'rnatilyaptimi uni o'zlari ham davom mm -hmm. ettiradilar Biz... farrux aka ekolog sifatida mana shu yangi bir davrga qadam qo'yayotganimiz ko'mir davri deylik qadam qo'yayotganimiz ekolog sifatida sizda qanday savollarni paydo qilyapti va buni qanaqadir muqobil boshqa yechimlari bormidi yo'qmidi ko'mirga o'tishimiz endi uh... mani o'zim tushunishim bo'yicha bu tez yordamday bo'ldi chunki bu eng arzon eng bemalol topilsa bo'ladigan energiya resurs mani xavotirga solayotgan narsa mayli bizlar bir yil bu ko'mirdan foydalanarmiz ikki yil lekin uzoq istiqbolda ko'mirni o'rniga umuman ko'mirni o'rniga umuman boshqa yo'llar ham ko'rib chiqilyaptimi yoki ko'rib chiqilmayaptimi bu haqida hozir na vazirliklar uh, tomonidan na ommaviy axborot vositalarida bu haqida umuman gap bormayapti misol um, uchun mayli bir yil ikki yil hop hozir uh, gaz um, energetika sohasini yo'lga qo'yib olgancha mayli bir ikki yil gazdan foydalanarmiz lekin uzoq istiqbolda bu yashil energetikaga o'tiladimi qanday uh, yigirma yildan keyin mana shu sohani bular qanday ko'rishyapti mutasaddi tashkilotlar bu narsa haqida umuman hech qayerda ma'lumot yo'q undan tashqari ko'mir bilan ko'mirga endi ishlaydigan obyektlar bo'yicha qanaqa yechimlar topilyapti то есть mana shu filtrlar deymizmi yoki chang tutun ushlab qolish uskunalari deymizmi bular o'zbekistonga olib kelinyaptimi yo o'zimizda ishlab chiqariladimi chunki bu narsasiz ko'mirni yoqish bu katta xato erkin aka to'g'ri aytdilar bizlar bundan keyin reytingda nafaqat o'sha şey chang masalasi bo'yicha balki havodagi zaharli moddalar yoki ifloslantiruvchi moddalar bo'yicha ham reytingga ancha ilgarilab ketamiz chunki bizlar mana shu iq reytingini ko'p gapiramiz u yoqda asosan chang masalasi ko'riladi lekin boshqa reytinglarda bu ifloslantiruvchi moddalar ham ko'riladi bu yoqda ham ancha oldinga qarab ketamiz bu narsani misol uchun ko'mir ishlatayotganlar uchun mani endi shaxsiy taklifim uh, ko'mir ishlatadigan korxonalar uchun mana shu filtrlarni o'rnatish umuman ekologiyaga pul sarflashi bo'yicha qanaqadir ham soliqdanmi yengilliklar qilib berish kerak yoki qanaqa subsidiyalarmi chunki tadbirkor o'zidan o'zi filtr hayot sotib olmaydi filtrlarni o'zbekiston sharoitida ishlab chiqarish mahalliylashtirish masalasini ko'rib chiqish kerak bundan tashqari ko'mir ishlatayotgan tashkilotlar uchun o'sha filtrlarni o'rnatish ularni ishlatish bo'yicha yoki soliqdan qandaydir ham yordam bo'lishi kerak yoki subsidiyalar ajratish yo'llarini ko'rib chiqish kerak chunki tadbirkor o'zini pulidan o'zini cho'ntagidan alohida ekologiyaga pul ajratmaydi buni o'ttiz yildan beri ko'rib kelyapmiz e, man qanaqadir majburlov standartlari bo'lmasa chindan ekologiya masalasi eng oxirgi masalada tadbirkor uchun u foydani o'ylaydi aslida bu narsa shunaqaki o'sha sarflangan texnologiya uchun sarflangan mablag'ini birinchi yil to'g'ri qimmatroq foydasidan misol uchun o'ttiz yigirma foizini sarflashga to'g'ri keladi keyingi yillarda o'zi effektni ko'radi chunki o'zini ishlab chiqarishini kontrol qiladi misol uchun ishlab chiqarish katta katta korxonalar bo'yicha gapiriladigan bo'lsa u nafaqat o'sha filtr bilan bog'liq texnologiyalar u keyingi o'sha karyerlardan qazib chiqarilayotgan nima deydi ish resursini ham kamaytiradi ya'ni o'sha qimmat texnologiyalar asosida bizda karyerlardan foydalanish ham hozir palapartish ya'ni o'ydim so'ydim e ketlaveradi hozir hech qachon bir yaxshi bir texnologiya va arzon ishchi kuchi va kamroq energiya sarflaydigan texnologiyalar yani, umumiy o'zi hisoblab chiqsak birinchi qadam to'g'ri qimmatroq bo'ladi o'sha <laughs> ekologiya uchun sarflanadigan e mablag'lari yoki olib olib kelgan texnologiyalar qimmatga ke tushadi lekin keyingi yillarda o'zini ishlab chiqarishini o'zi nazorat qilib o'ziga rejalar tuzish uchun bu juda ham kerakli qadam bo'ladi mana shunaqangi nimalar bor endi yana qaytaraman hozir bizda e, ko'mir konlari o'tyapti deyilyapti o'zi bu o'zi misol uchun vodiy viloyatlarida ancha bo'ldi maktablar ko'mirlar bilan yoqilayotganiga faqat endi hozir rasmiylashtirib qo'yilyapti bu hujjat chunki bilamiz u narsani judayam ko'p hududlarda maktablarda ko'mirga o'tilganiga ancha bo'ldi va undan keyingi mana boshida aytgan rejalar qanaqa ikki yildan uch yildan keyin baribir ko'mirdan voz kechilishi shart ko'mir bu uzoq muddatli yoqilg'i mahsuloti bo'lib qolmasligi kerak o'zbekistonda chunki bu ifloslanish nimasini keltirib chiqaraveradi ekologiyaga xavf ya'ni ekologiya yangi yangi chaqiriqlari chaqiraveradi ko'mir yoqish natijasida ekologiya yangi yangi chaqiriqlar paydo bo'ladi shunga o'xshash keyingi ikki yildan uch yildan keyin buni taklif qilish kerak qaysi yechimlar bu boshqa yo'qilg'i mahsulotlar yoki alternativa hammasini bu bo'lishi kerak bu rejalar mana shu ko'mir masalasiga yana bir qo'shimcha qilib ketmoqchi edim oxirgi paytlarda xalqaro moliyaviy tashkilotlar asosan yashil energetika umuman karbonat angidrit gazi umuman issiqxona gazlarini kam chiqidli texnologiyalarga pul ajratilyapti bu degani ko'mir yoqishimiz ertangi kunda investitsiyalarni kirib kelishiga to'g'ridan to'g'ri ta'sir qilish omili ham bor yana bitta masala bor biz uchta vaziyatni tahlil qilamiz dedim va bugungi gaplashadigan mavzularimiz ichida uchinchi vaziyatimiz bu cho'llanish muammosi va bu cho'llanishni oqibatlarini hozirgi kunda toshkent shahridagi havo havo tarkibidagi chang misolida ko'ryapmiz endi ko'pchilik bunga avtomobillardan chiqayotgan gazlar deydi boshqa sabablarni keltiradiyu lekin dunyoni havosi eng toza davlatlarida ham avtomobillar bor biznikidan ko'p kerak bo'lsa va u yerda gazdan ko'ra ko'proq zararli bo'lgan benzindan foydalanishadi lekin ularni ekologiyasi bunchalik yomon ekanini bilmaymiz shu ma'noda demak toshkent havosini iflos ekanligi demak yomon bo'lib borayotgani sababi bu albatta cho'llanishni oqibati mana shu yerda ko'tarilayotgan changlarni toshkent havosida o'tirib qolayotgani masalasi deb oladigan bo'lsak bunga qarshi qanday choralar ko'rish mumkin ya'ni bizni taqdirimiz bir umr mana shu changlar bilan yashashmi endi bitta narsa bu changlanish faqat bizlar davlatda bo'lmayapti <imu> buni erkin akam o'tgan ko'rsatuvlarda aytib o'tgandilar qozog'istonda ham bo'lyapti bu narsa tojikistonda bo'lyapti bu changlanishga qarshi qanday kurashmoqchimiz masala shunda avvalambor bizlarda hozirgi paytda aniq ma'lumot yo'q bunga ilmni jalb qilish kerak undan tashqari mani en kichkina kanalim bor u yoqda ham ko'p marta bu narsani takrorlayman itni olib kirish kerak ha kuzataman yashil burchak degan kanalingiz bor o'qib boraman aha o'shanga uh, itni bu sohaga olib kirmasak bo'lmaydi chunki ma'lumotlar hozir ko'payib ketgan umuman antropogen ta'sirni turlari ham ko'payib ketdi hozir mana changlanishda gapirayotgan bo'lsak u yoqda nafaqat cho'llanish balki karyerlardan foydalanish masalasi karyerlarni ishlatib bo'lgandan keyin ularni rekultivatsiya masalalari ham turibdi bu narsani bilish uchun hozir mana shu uh, sun'iy intellektni ishlatsa bo'ladi yoki juda ko'p instrumentlar bor <laughs> bu narsani ishlatishga ma'lumot yig'ishga avvalambor muammoni ko'rib bilish uchun bizlarda ma'lumot bo'lishi kerak ma'lumot bo'lgandan keyin aniq bir yechimlar qilinishi mumkin то есть adresni borib o'sha manzilli yechimlarni qilish mumkin lekin hozirgi paytda eng to'g'ri yo'l bu o'sha degradatsiyani oldini oladigan o'simliklarni ekish yerni degradatsiyasini o'sha eroziyasiga qarshi undan tashqari umuman ko'klamni ko'paytirish shahar ichidagi yashil hududlarni kecha nafaqat shahar ha abduhakimov qayerga bordi fransiyaga bordimi yo shvetsariyaga bordi o'sha yashil hududlar ko'paytirish bo'yicha tajribani olamiz dedi erkin aka siz mana shu muammoga qanday yechimlarni ko'rasiz boshida aytib o'tilgandek ilmiy aniq bir anaqasi yo'q hozir nimaga ya'ni ifloslantiruvchi manbasi qayer qayerdan kelyapti mana shu chang m poytaxtga changlar o'zi qayerdan kelyapti qaysi mavsumda ko'proq kirib keladi qaysi muddatda boshqa boshqa buni bilishimiz kerak bu baribir ilmiy tadqiqot ishlarini talab qiladi bu bo'yicha ham ish boshlangan hozir bir ikki uch yilda rezultati ham chiqadi kutamiz uni lekin hozir umumiy o'rganishlar asosida kuzatuvlar asosida shuni aytish mumkinki aholidagi salomatlik bilan bog'liq masalalar chang bilan allergik kasalliklar teri kasalliklari hammasi chang bilan bog'liq belgilar beryapti ya'ni chang chang bilan nafas olishdagi muammolar uni undan keyin keltirib chiqaradigan inson organizmidagi keltirib chiqaradigan turli xil muammolar chang bilan bog'liqligi ko'rinib turibdi va chang bilan bog'liq nima nafaqat bizda hozir turkmanistonda ham juda judayam ko'payib ketgan oxirgi paytda bizni stansiyalarimizda hammasini kuzatsak chang bo'ronlarni davomiyligi ham ko'payib ketgan ya'ni oldinlari misol uchun olti sutka besh sutka davomida cho'l hududlarimizda kuzatiladigan bo'lsa hozirgi kunda sutkalab davom etyapti bu bu xavfli degani va o'sha qur'oqhilik degradatsiyasi iqlimni isib ketishi mana hozir biz boshida aytdikku yarim kuba suv yetishmovchiligi yuzaga keldi turkmanistonni bitta viloyatni o'zida mana shu mart bilan aprelni o'zida aslida bu holat yozda bo'lishi kerak edi ularda oldinlari yozda bo'lgan yani, endi hozirgi yozlarimiz undan ham ko'proq suvi talab qiladida bu o'z öz o'zidan qur'oqchilikni kuchaytiraveradi barcha holatlarda yaylov cho'l yaylovlarni kamaytirishni o'simlik öz, dunyosini kamayishiga olib kelaveradi va o'z öz, o'zidan o'simlik dunyosini kamayishi Ve öz kama bu kelayotgan shamolda chang to'zonlarni ko'p to'zoniniko'pay yuqorilab ketishiga olib keladi endi toshkent shahri misolida biz changni g'arbiy qismimizdan ko'proq his qilyapmiz va bizni sharqiy qismimizda ham mana boshida aytib o'tdilar karyerlar masalasi u karyerlar ham unumdor tuproq massasi yo'qolgan o'simlik dunyosi kam va to'g'ridan to'g'ri yuqoriga iflos mayda zarrachalar chiqishini moyil hudud bo'lib qolgan va undan tashqari ham besh yuz ming gektar maydon hozir yashil maydon sitiga aylantirilyapti mana toshkent yangi city qurilyapti u besh yuz ming gektar hozir u yerda paxta ekiladigan yashil maydon o'zi <laughs> yashil maydon <laughs> va ana shu hududda hudud ham yashillashtirish bilan kompensatsiya qilinishi kerak <laughs> ya'ni sity qurildimi o'sha hozirgi holatdagi yashillilikni o'ylab turib ana shu yashillilik ekvivalentiga mos yashil texnologiyalarni joriy ge qilish ya'ni o'simlik dunyosi bo boshqa hammasi shart o'sha buni bunisini olsangiz o'sha yangi toshkent deyilyaptimi hozir nima deyilyapti yangi o'zbekiston o'zbekistonshunaqa yangi toshkent o'zi iqtisod bunaqa qiynalib turganda buni hali iqtisodiy asoslari qanday bo'ladi degan qayerdan quriladi degan savollar ham bor ha albatta g'arbiy qismimizda qozog'istonda xuddi mana orol dengizida biz juda bizjudayam ko'p nimani o'yladik boshqa qildik baribir oxirgi yechim saksovul ekish bo'ldi oxirgi to'rt yillik besh yillikda bu jazal davom etyapti buni sezyapmiz sun'iy yo'ldosh ma'lumotlarida ham qanaqadir yashilliklik o'zini nimasi bor o'sha o'simlikdan chiqayotgan suv' bug'i hisobida spektrometrik sun'iy yo'ldoshlar ham ko'rsatyapti buni ya'ni o'zini oqlayapti mana shu shusaksovulzorlar va u kerak chunki o'sha shamol şey, esganda pastdagi qum deymizmi mayda mineral zarrachalarni ushlab qoladigan asosiy yechim va qozog'istonda ham kelishuv bo'lishi kerak ana shu uchun ana shu hududlarda ham o'sha orol dengizda qilinayotgan ishlar davom etilishi kerak va undan tashqari baribir biz o'simlik dunyosi deymiz uni sug'orish masalalari turibdi bu yerda bu yerda suv yetishmovchiligi va sug'orish masalalarida va o'simliki daraxtlari tanlashda ham o'zbekistonni uch asosiy ekologik muammosi uch asosiy ekologik muammoli vaziyat haqida gaplashdik mehmonlarimiz iqlimshunos erkin abdulla xatov va ekologiya masalalari bo'yicha ekspert mutaxassis farrux sattorovlar bo'ldi e'tiboringiz uchun rahmat salomat bo'ling sizlarga ham tashrif uchun rahmat xush kelibsizlar rahmat